mani bu iltimosim bo'ladi blogerlar ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari ommaviy axborot vositalari kim internetdan foydalanuvchi bo'lsa oddiy fuqarodan tutib kimning imkoniyati bo'ladigan bo'lsa men shu videoni olib tarqatishingizga men qarshi emasman. oling tarqating foydasi bo'lsin xalq uchun bir jonimizni berib bir ishlaylik buni samarasini ko'ramiz biz qo'limizda bu imkoniyat hammasini qilsak bo'ladi biz misol uchun qishloq joylarda uyimizga 200 yuz million so'mlik mashinani olib kelib qo'yyapmiz lekin uyimizda gaz yo'q svet yo'q biz uyimizda turgan mashina bilan bolalarimizni kelajagini ta'minlab bermaymiz bizni qo'limizda shuncha imkoniyat bor nechi balab aytayapmiz, kerakli xalq uchun mavzularni biz yoritishimiz kerak biz kelajak uchun foydasi bo'ladigan narsalarga qiziqishimiz kerak kelajak o'zimizni qo'limizda to'g'ri bu kunlar biz uchun olloh tomonidan berilayotgan bu sinov bizga hammasi chunki biz o'zimizni borimizni unutib qo'ydik biz ko'proq riokanlikka qiziqib qo'ydik birovni aldash uchun alhamdulilloh inshoolloh degan so'zlarni ishlatib qo'ydik ollohni nomini sotib kimdandir pul olaman qaytarib beraman degan narsalarni qildik muqaddas umra makkaga borib turib biz shu yerlarda ham rasmga tushib otamni ko'tarib yuribman onamni ko'tarib yuribman yoki bo'lmasa mana shunaqa qildim degan ishlarni ham qilyapmiz biz qarang mana shu mavzudagi aholiga quyosh panellari uchun yigirma yilga kredit berishini so'raymiz degan masalani ko'taraylik bilaman imkoniyat hammada ham yo'q agar kredit berish orqali qiladigan bo'lsak hammada imkoniyat bo'ladi yana o'zi uch yuz ming so'mni siz shundoq ham gazingizga ham elektringizga ham to'lab yotibsiz agar siz shu bir oylik to'lovingizni kreditga to'lab sizni uyingizga muqobil energiya beradigan bo'lsa bundan ortiq narsani keragi yo'q sizni mana energiyangiz ham bo'ladi hamma narsangiz bo'ladi shuning uchun biz masalani heshtik qilishimiz kerak kelgusida o'zbekiston elektr energiyasi bilan gazini yechimi aholiga muqobil quyosh elektr panellarini kreditga berish ana shu masala shuni yoriting ko'proq tarqating iloji boricha har bir odam yuzlagan odamga tarqatish kerak bu masalani bo'lmasa biling kelajakda biz hammamiz muammoga kiramiz shuning uchun bu masalaga e'tiborli bo'lasiz boshidan oxirigacha mana shu videoni diqqat bilan ko'rasizda har birimiz qo'limizdan keladigan ishni qilaylik yurtdoshlar har birimiz o'sha kamida har birimiz yuzta odamga поделиться qilamizmi boshqa qilamizmi bu mavzuni davlat rahbarigacha yetkazish kerak ko'tarish kerak butun o'zbekistongacha yetish kerak bu judayam dolzarb masala bu faqatgina mani o'zim uchun emas butun xalq uchun butun o'zbekiston uchun dolzarb masala bu assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar mana e, bu masala juda ham dolzarb masala e, avvaldan aytaman sizga e, bu masalani ko'proq biz iloji boricha har bir odam yuzlagan odamga tarqatish kerak bu masalani bo'lmasa biling kelajakda biz hammamiz muammoga kiramiz bu juda ham dolzarb masala bu faqatgina mani o'zim uchun emas butun xalq uchun butun o'zbekiston uchun dolzarb masala bu e'tiborli bo'lishimiz kerak qancha masalalarni aytib aytib kelyapmiz mana hammasini ko'ryapmiz chunki mana e, shu narsalarni yaratgan qalbimga solyapti ko'rsatyapti nima bo'ladi qanaqa bo'ladi biz hammasini mana ko'rib kelyapmiz qarang man bu masalani ko'targanim mana anomal sovuq dedik aslida bu anomal sovuq emas bu aslida bizni energiyamiz yetmadi mana ko'rdik haqiqiy holatni uni yetmasligini ko'ryapmiz biz undan oldin yetadi deb o'ylardik yetmasligini sababi mana shu noqonuniy qurilishlar ko'payib ketdi ularni hech bir ro'yxati yuritilmadi boshqa bo'lmadi e, o'sha yigirma to'rt million aholisi bo'lgan mustaqil o'zbekiston bugungi kunda o'ttiz olti yarim million aholisi bor e'tibor qiling o'ttiz olti yarim million aholiga ketadigan energiyani biz kuchaytirdikmi kuchaytirmadikmi yo'q kuchaytirmadik biz shunchalik gaz qazib olishimizni ko'paytirdikmi ko'paytirmadikmi yo'q ko'paytirmadik balki ayrim joylarda ishlab chiqarish boshqa obyektlar uchun ko'paygandir lekin aholi soni ortib boryapti qurilish imorat bino inshootlar qancha bo'ldi ko'payib ketdi lekin energiyamizga biz e'tibor bermadik shuning uchun bu masalaga e'tiborli bo'lasiz boshidan oxirigacha mana shu videoni diqqat bilan ko'rasizda har birimiz qo'limizdan keladigan ishni qilaylik yurtdoshlar har birimiz o'sha kamida har birimiz yuzta odamga поделиться qilamizmi boshqa qilamizmi bu mavzuni davlat rahbarigacha yetkazish kerak ko'tarish kerak butun o'zbekistongacha yetish kerak man aytmoqchi bo'lgan bu loyiham mana, mana elektr energiya gaz biz bugungi kunda mana hozir mana shu yangi yildan boshlab desak bo'ladi yanvar oyida buni muammosini har kuni ijtimoiy tarmoqlarda ham oynai jahonda ham shu muammo bo'lyapti man aytmoqchiman olloh bizga o'zbekistonga to'rtta faslni berib qo'yibdi qarang quyosh har doim bor bizda qishin yozin har doim bizda quyosh bor biz demak nimadan foydalansak bo'ladi biz quyosh elektr panellaridan foydalansak bo'ladi man hozir mana internetda ham o'sha ham hamma joyda mana shu masalani ko'rib chiqdim o'zim ham uch to'rt kun bo'ldi shu masala ustida o'tiribman shug'ullanib o'tiribman qanaqa qilsak bo'ladi nima yechim qilsak bo'ladi man o'zim ham ko'rib qiynalib ketyapman shu holatni mani ham uyimda o'sha gaz past ozgina yonib turibdi mani ham uyimda elektr energiyasi ham o'chadi bu hamma joyda bo'lyapti bu bitta misol uchun u yerda bitta bu yerda emas qo'limizda shuncha imkoniyat bor ekan hozir narxlarni ko'ryapman misol uchun yuz million so'mga bir yuz o'n besh million deb qo'ygan ekan 115 yuz million so'mga 10 kilovat elektr energiyasi beradigan o'sha quyosh panellarini uyingizga o'rnatib berar ekan. qarang 115 yuz million so'mga xo'sh bu pulni biz qayerdan topamiz degan savol bor bu pulni biz agar davlat shu masalani o'rtaga tashasa, 20 yilgami 10 yilgami kredit qilib bersan shuni xuddi ипотечный kredit ya'ni xalqni zarurati uchun deb turib shuni o'shani kredit qilsa misol uchun foizini mana bu avtokreditlarga o'xshab qo'ymasin foizini misol uchun qo'ysa bir to'rt besh foiz qo'ysin bo'ldi chunki biz chet eldan bir foizdan ham kredit olyapmizku o'zbekistonni rivojlantirish uchun mana shu orqali biz o'zbekistonni rivojlantirsak bo'ladi bitta xonadonga o'n kilovatt elektr energiyasi bo'lsa nima yechim bo'ladi bitta xonadonda qishni kuni besh kilovatlik kotel qo'ysangiz uchastkada o'sha besh kilovatlik elektr kotelingiz sizni uyingizni issiqlik bilan to'liq ta'minlab bera oladi qarang qolgan besh kilovat energiya sizni o'sha xolodilnik kompyuter televizor chiroqlaringizga yetib ortadi ko'ryapsizmi bitta konditsioner bir kilovatt sakkiz yuz vat energiya oladi bir ming sakkiz yuz vat bitta konditsioner 5 kilovatlik elektro kotел sizni uyingizni uchastka uyingizni bemalol isitish bilan shug'ullanib biladi demak bizga 10 kilovat elektr energiya 115 million so'mga tushyapti endi hisoblang 115 millionni 20 yilga biz kredit qilamiz quyosh elektr panellarini telefonda men gaplashib ko'rdim o'sha şey ishlab chiqaruvchi yetkazib şey, beruvchilar bilan ular aytayaptiki 25 yil garantiya beramiz dedi. paneliga 25 yil garantiya ekan panel invertor e, simlari bu 115 million 10 kilovat energiya sizda quyosh chiqsa demak uyingizda 10 kilovat energiya bor 115 million hisoblaymiz buni 20 yilga bo'lib tashlaymiz 20 yilga agar biz buni bo'ladigan bo'lsak o'sha kam foizli kreditda olganimizda ham har oyingizga sizga nar borsa 300 yuz ming uch ming so'mga tushar ekan har bir oy to'lovingiz qarang endi siz uyingizda energiya uchun 300 yuz ming so'm baribir shundoq ham to'layapsiz elektr energiya gaz 300 yuz ming so'mdan ko'p ham to'laysiz kattaroq uchastkalar bo'lsa bir million ikki million ham to'layotganlari bor sababi объем katta qarang nimadan yutyapsiz siz o'sha elektr energiya bilan tabiiy gazga to'laydigan pulingizni kreditga qaytarasiz siz bu holatda hech narsa yutqazmaysiz faqatgina o'sha o'rnatgan energiya manbaingiz sizniki bo'lib qoladi oxirida ko'ryapsizmi xuddi mana ипотечный uylarni biz namunaviy loyiha asosida boshqa bir ko'p qavatli turar joylarni beryapmiz ипотечный qilib lekin ularni biz energiya bilan ta'minlab bera olmasak demak bu uylarni ham bir so'mlik qiymati bo'lmaydi shuning uchun shu masalaga man alohida to'xtaldim bu yechim deb hisoblayman agar davlat mana shu masalani nazoratiga olsade asosiy masala qilib qo'yadigan bo'lsa o'ylaymanki bu yechim bo'ladi endi qarang savol tug'iladi bir yuz o'n besh million so'mni yana arzonlashtirsak bo'ladimi albatta bo'ladi bu qo'limizda turgan narsa bu ularni chetdan kirib keladi xitoydan olyapmiz yevropadan olyapmiz shu narsalarni misol uchun desak nds bor uni ustida ndsini olib tashlash kerak uni xalq manfaati uchunmi shu narsa kelajakda xalqni muammosini yechim bo'ladigan holat bo'ladigan bo'lsa undan biz endi olmasligimiz kerak bir uni raсtamoжка boshqa bojxona to'lovlaridan ham hamma narsadan ozod qilish kerak ana o'shanda bu o'n kilovatlik elektr energiya o'zbekistonga yetmish sakson million so'm atrofida kirib kelishni boshlaydi ko'ryapsizmi endi o'sha yetmish sakson million so'mni yigirma yilga kredit qilib beradigan bo'lsa nechi puldan tushadi nari borsa bir ikki yuz ming so'mlardan tushishi mumkin ko'ring biz qancha imkoniyatimiz bor qo'limizda lekin biz foydalanmayapmiz endi ikkinchi tarafi quyosh elektr panelini men aytgan variantda oladigan bo'lsangiz o'sha 100 million taxminiy narx deb olamiz qarang 100 million so'mlik energiyangizda sizda akkumulyator bo'lmaydi ekan akkumulyator ya'ni energiyani yig'ib sizni uyingizda saqlab ushlab turadi o'sha energiyani bir kunda sizga o'n e, ikki soatga quyosh yo'q paytida qancha energiya ketadigan bo'lsa shu moщhnostda siz energiyangizni saqlab qo'yasiz kechasi shu energiyadan foydalanasiz xo'sh bu akkumulyator batareykalarini qo'yish uchun uni xarajati yana shuncha bo'larekan xohlang davlat ikkita yo'lni tanlashi mumkin yoki akkumulyator o'sha energiya batareykalari bilan panellari bilan birgalikda summasini chiqarib indes растаможка hamma narsasini olib tashlab taxminiy 150 million so'mlik energiya manbaini yaratib berishi mumkin yoki bo'lmasa ikkinchi varianti arzonroq bo'lsin ko'proq aholini biz shu bilan ta'minlaymiz desa birinchi o'sha akkumulyatorsiz arzon bo'ladigan variantini qo'yib bu bilan o'sha xalqni energiya manbai bilan ta'minlash mumkin sababi siz faraz qiling kunduz kuni elektr energiya olyapsiz quyosh bor sizga elektr energiya yetkazib beryapti o'sha 10 kilovatni siz 10 kilovat elektr energiyangizni olyapsiz o'zigizga keragi besh olti yetti kilovattgacha ishlatishingiz mumkin qolgan 3 kilovat energiyangizni siz yana o'sha davlatni elektr manbaiga sotishingiz mumkin bo'ladi ko'ryapsizmi chunki sizni uyingizdagi bugungi aqlli hisoblagich mana bu elektr energiyasiniki ikki taraflama ishlaydi energiyani ham qabul qiladi energiyani ham u yoqga o'tkazib beradi bu shunaqa tizim endi bu elektr energiyani 10 kilovattini soatiga bu bir soatida 10 kilovatt elektr energiya beradi siz bir soatda 10 kilovatt elektr energiyani ishlata olmaysiz bu ko'p narsa bu xo'sh yechimi qanaqa bo'ladi yechimi birinchi navbatda biz buni o'sha aholini individual yashaydigan uchastka turar joylardan boshlashimiz kerak turar joylardagi masalaga yechim osonroq bo'ladi ya'ni ularni o'zini tomi bor avtonomniy hech kimga aloqasi yo'q shu taomlarga elektr солнечный panellarni biz o'rnatib beramiz o'sha uchastka demak elektr tarmoqlariga o'zini yukini tashamaydi unda elektr energiya bor ko'ryapsizmi elektr tarmoqlari shu xonadonga berayotgan elektrini o'zida iqtisod qiladi ko'ryapsizmi ya'ni elektr energiyani iqtisod qilish orqali gaz ham iqtisod bo'ladi sababi o'zbekistondagi elektr ishlab chiqarish stansiyalarimiz ges bo'lsin gres bular hammasi gaz bilan ishlaydi u gaz olyapti u o'sha tabiiy gazni olish evaziga elektr energiyani ishlab chiqaryapti u elektr toki shunaqa narsaki bu ishlanadi tayyor undan foydalanish kerak uni saqlab qo'yib bo'lmaydi gazni saqlab qo'yish mumkin lekin elektr energiyasini saqlab bo'lmaydi shu sababli bitta mahallada deylik bitta katta transformator turibdi u yerga e, o'sha bir sutkasiga deylik 1000 kilovatt elektr energiyasi ketadi biz o'sha mahallaga 1000 kilovatt elektr energiyasiga yetadigan quyosh panelini o'rnatdikmi demak biz o'sha mahalladagi 1000 kilovatt energiyamizni olib turib boshqa bir hududga berishimiz mumkin bo'ladi qarang biz nimaga erishyapmiz ya'ni maktab bog'chalar mana hali maktab bog'chalaringiz ham bu, bu hozir e, mana cho'zib cho'zib kelyapmiz buni hammasi endi bu havoni sovuqligidan emas mana havolar bugungi kunda mana isib boshladi isib ketdi lekin hali maktablar ishga tushmaydi manimcha chunki man uni ko'ryapman ular отопления tayyor emas отопления tayyor bo'lgani bilan ularga gaz yo'q ularni elektri ham misol uchun o'sha ikki yuz yigirma voltni e, yetarlicha bera olmaydi hozir hammasi agar ishga tushadigan bo'lsa yetmaydi aholiga yetmaydi nima uchun mana issiqxonalar ham mana ajratilish boshladi tabiiy gazdan nima uchun aholini bir joyida tabiiy gaz bor bir joyida yo'q nima uchun bilasizmi buni sababi albatta o'sha aytganimdek noqonuniy qurilishlar ko'payib ketgan hech kim buni uchotini yuritmagan bu yerda mana bino qurilyapti bunga elektr energiya gaz ulab beryapti o'sha bu energetiklarimiz bunga masalan o'sha kimdir o'shani ruxsatini beryapti lekin buni hisoboti yuritilmayapti buni aslida hisoboti olinishi kerak edida o'sha min energo degan tashkilotimiz o'sha vazirligimiz olib bularni hisobotini yuritishi kerak edi taxiyotaj nechi megavatt ishlab bilasan energiya falon megavatt mana unga oshirish kerak iste'mol ko'payibdi e, yana bittasi yana bittasidan nechta ishlay olasan mana uncha mana, mana unga oshirish kerak degan narsani qilish kerak edi afsuski biz u narsalarni qilmadik bu qo'limizda bu judayam katta mablag' emas ekan qarang misol uchun aholini o'sha yuz million so'mlik kredit bilan biz masalasiga yechim ki, qilsak bo'larkan uni agar yilini cho'zib bersak u ancha yillarni ichida bu kopeyka pul bo'lib qoladi зato sizni uyingizda o'sha yigirma besh yil kafolatlangan quyosh panellari bilan energiyada siz bo'lasiz buning uchun misol uchun отдельный stolba tortib sim tortib yurishni ham keragi yo'q mana haqiqiy investitsiya mana shuni bugungi kunni investitsiyasi desa bo'ladi har qachon biz xalqni muammoga qaratib qo'ymasak xalq o'zini aravasini tortib o'zini o'zi -özü boqa oladi davlat bu yo'g'ida keyin o'sha strategiyasini ishlatsa bo'ladi agar biz bugungi kunda hozir mana shu yashayotishimiz bo'yicha bugun energiyani muammosini biz ijtimoiy tarmoqlarda muammo qilamiz bir oy ertaga gaznikini muammo qilamiz undan keyin yana bir ashulachini chiqqan bir narsasini muammo qilamiz undan keyin yana bir imomni ma'ruzasini muammo qilamiz keyin qarabsizki mana bu avtomobillarni muammosini biz bir oylab muammosini ko'taramiz ko'ryapsizmi shu bilan bizni umrimiz o'tib boraveradi axir bizni qo'limizda hammasi yurtdoshlar sizdan har doim iltimos qilaman dunyoqarashimizni to'g'irlashimiz kerak fikrlarimizni to'g'ri olishimiz kerak kelajak o'zimizni qo'limizda to'g'ri bu kunlar biz uchun olloh tomonidan berilayotgan bu sinov bizga hammasi chunki biz o'zimizni borimizni unutib qo'ydik biz ko'proq riyokarlikka qiziqib qo'ydik birovni aldash uchun alhamdulilloh inshoolloh degan so'zlarni ishlatib qo'ydik ollohni nomini sotib kimdandir pul olaman qaytarib beraman degan narsalarni qildik muqaddas umra makkaga borib turib biz shu yerlarda ham rasmga tushib otamni ko'tarib yuribman onamni ko'tarib yuribman yoki bo'lmasam mana shunaqa qildim degan ishlarni ham qilyapmiz biz qarang nima ishlarni qilyapmiz allohni bizdan qahri kelmaydimi keladi albatta shuning uchun bunga yechim biz o'sha energiyamizni agar to'g'irlab olamiz deydigan bo'lsak bunga to'g'ri qarashimiz kerak biz hammamiz mana shu masalani dolzarb masalaga chiqarishimiz kerak davlat rahbari ham o'sha energiya bilan bog'liq chiqishida aytib o'tyapti biz boshqacha yondashamiz endi deb man o'ylardimki boshqacha yondashishni mana shu yondashish qilsak bo'ladi eng zo'ri bo'ladi bu ularga biz million dollarlab investitsiya kiritmaylik kerak emas u investitsiyasi misol uchun energiya blokka biz investitsiya kiritib yaxshi narsaga erishmadik baribir mana ko'ryapmiz ularni energiyasi yo'q yetkazib bera olmaydi biz anomal sovuq deyapmiz hech qanaqa anomal sovuq yo'q bu nima anomal sovuqmi shu qozog'istonda <gazıstağında> hayvonlarni muzlab qolganini ko'ryapsizku mana sizga misol keltiraman chiqdimi bitta qozoq chiqdimi shu mani gazim yo'q energiyam yo'q deb chiqmadi u chunki uni energiyasi ham bor gazi ham bor rossiyada yakutiyada bilasizmi qanaqa sovuq bo'ladi odamlar moshinasini o'chirmasdan yuradi ko'chada u yerda o'sha sovuqni endi bir tasavvur qilib ko'ring elektr energiyasi bor bez безпере gazi bor uylari issiq ko'ryapsizmi shuning uchun bu masalalarni anomal sovuq deb qarashni yig'ishtirish kerak bu hech qanaqa bu anomal sovuq emas bu biz qo'limizda imkonimiz bor ekan biz buni qila olamiz ekan biz bunga faqatgina investitsiyani to'g'ri yondashishimiz kerak qirq milliardlab dollarlarni olyapmiz boshqa davlatlardan misol uchun shu dollarni biz xalqqa investitsiya kiritsak qarang bugungi kunda qanaqa ajoyib bo'lardi energiyasi muqobillashgandan keyin ertaga mana bu gazingiz ham elektr energiyangizga ham ishonch yo'q bu gaz misol uchun yerni tagidagi resurs bu u birdan bo'lishi ham mumkin yo'q ham bo'lib qolishi mumkin lekin alloh taolo quyoshni bizga berib qo'yibdi quyosh har doim bor shuning uchun energiyadan biz to'g'ri foydalanishimiz kerak ertaga baribir borib borib bar, biz elektromobillarga o'tamiz o'sha elektromobilga o'tgan paytingizda ham siz o'sha zapravkalarga bormaysiz uyingizda zapravka qilasiz ko'ryapsizmi mana investitsiya siz tinchgina kuni bilan o'zingizni ishingiz bilan band bo'lasiz xoh davlat idorasida ishlang xoh o'zingiz tadbirkorchilik qiling sizni kallangizda uyingizga kelganda uyim sovuq uyimda gaz yo'q yoki boshqa muammo bo'lmasligi kerak siz uyingizga keldigizmi uyingizda sizni o'sha issiq ovqatingiz issiq xonangiz bo'lishi kerak dam olishingiz kerak ertaga ishga borishingiz kerak mana shu investitsiya bo'ladi mana shu narsa orqali xalqni biz immunitetini ham yaxshilaymiz uni biz o'sha ortiqcha muammolarga e'tibor berishini ham biz uni to'xtatamiz bo'lmasa bu, bu ketishda biz ketaveramiz bugungi kundagi o'sha sovuq kelgandagi muammomiz biz elektr energiya deyotgan bo'lsak ertaga oldimizda hali yoz bor qahraton sovuqni ham ko'ramiz jazirama issiqni ham ko'ramiz tabiatimiz shunaqa o'sha jazirama issiqda suv bo'lmay qolsa biz yana o'sha yillab suvni muhokama qilib o'tiramiz to qishga chiqqunimizcha dehqonchilik qilguncha bu dunyoqarashlarni o'zgartirishimiz kerak biz qilishimiz kerak bo'lgan ishni qilishimiz kerak lekin man ayrim holatlarda o'sha yurtdoshlar sizdan xafa bo'laman bir <laughs> narsani muhokama qildikmi bu bejiz bo'lmaydi man amudaryoni <laughs> bejizga muhokama qilganim yo'q amudaryoni <laughs> man borib ko'ryapman o'sha ayrim o'sha hokimlar joyiga chiqib ko'rmaydigan yani joylariga chiqib man borib ko'ryapman uni boshlanishidan borib ko'rib hamma narsasini ko'ryapman kartada ko'rib o'tiribman suv masalasi muammo bo'lishini ham ko'rib o'tiribman lekin buni ham biz ishlamayapmiz bu uchun ham biz harakat qilmayapmiz ertaga bu ham kech bo'ladi ana keyin sandan bo'ldi mandan bo'ldi deymiz shuning uchun kerakli narsaga keling vaqtimizni kerakli narsaga sarflaylik bugundan boshlasak hali kech bo'lmaydi shu narsaga keyingi yil baribir yana muammo bo'ladi bu e, anomal sovuq emas anomal sovuq deganimiz 2007 yilda e'tibor bering o'zimizda o'zbekistonda qanaqa sovuq bo'ldi 2007 yilda xorazm viloyatida yerlar yorilib e, trubalarimizgacha yorilib ketgan bo'ldi lekin nima bo'ldi gazimiz bor edi-ku, elektr energiyamiz bor edi-ku. yetarli edi-ku hammasi hech kim masalan, e, sovuq bo'lgani uchun yetmayapti demadik-ku. hozir uyingizda kotel 70 gradus yonmayapti-ku. buni hammamiz bilib o'tiribmiz-ku. qirq gradus yongandan keyin siz ko'chada besh gradus sovuq bo'lsa yani, ham uyingiz isimaydi sizni bu ko'rinib turgan narsa shuning uchun dunyoqarashni to'g'ri olishimiz kerak ijtimoiy i̇şte, tarmoqlarda qarasak bitta masala bo'lsa har kim o'zini har xil fikrini bildiradi mana shu narsaga fikr bildiringlar qani mani fikrlarim to'g'rimi noto'g'rimi hozir siz aytishingiz mumkin ey bu ishlaydimi ishlamaydimi garantiya bormi mı? yo'qmi deb garantiya bo'lmaganda uni yevropa qilmas edi uni ular o'tyapti ularda gaz yo'q ularda misol uchun biznikiga o'xshagan ges greslar yo'q ularda misol uchun bir qiziqib ko'ring boshqa davlatlarni o'sha ko'pchilik davlatlar energiyani tabiatni manbaidan foydalangan holda ishlatadi energiyani bitta xorazm misolida aytaman agar xorazmda bitta aqlli chiqib turib mana shu shavat kanalimiz bor bizni shavat kanalini ikkita qirg'og'iga svet qo'yilgan projektorlar qo'yilgan stolbaga qarang shuni o'ziga misol uchun вентилyяцsионный ya'ni shamol farraklari orqali energiya ishlaydigan qilganda bilasizmi o'sha shavot kanalini bo'yida suv bilan shamolni aylanishi evaziga biz qancha energiyani shaharni ayrim hududlarini освещения sini ya'ni chiroq yoritgichlariga biz energiya berishimiz mumkin bo'lar edi afsuski bu narsalarga e'tibor qaratmayapmiz shuning uchun biz mana yildan yilga muammoga kirib boraveramiz dunyo dunyoqarashni to'g'ri olish kerak pulni to'g'ri sarflashni bilish kerak investitsiyani har doim kelajak uchun sarflash kerak siz ertangi kuningizga investitsiya kiritdingizmi demak ertaga siz tinch bo'lasiz siz bugungi kuningizni o'ylab yashadingizmi ertadan siz umid qilmang agar siz bu dunyoda ertaga bo'lmasangiz ham sizni avlodlaringiz borligini o'ylab yashashingiz kerak mana shu investitsiya bo'ladi bolangizni qo'liga kitob beryapsiz lekin o'sha kitobni o'qigan bilan ertaga uni muammosi ko'p bo'lsa uni kitob bilganini ham foydasi yo'q shuning uchun keling biz bolalarimizga yaxshi sharoit yaratib beraylik va mana shu masalani ko'proq biz targ'ib qilaylik buni tarqataylik yurtdoshlar tarqataylik shu daraja tarqataylikki bu hishlikka aylansin ertaga keyingi yil muammo bo'lishini xohlamasak biz bu yildan shu narsani tajriba asosida kiritaylik mana ko'ramiz effektini faqat aholiga kredit berish orqali maktab bog'cha ko'p qavatli turar joylarda muammo bo'lishi mumkin bu narsa shuning uchun biz hozirgi paytda birinchi navbatda mahallalar har bir o'zini uchastkasiga ega bo'lgan xonadonlardan shu ishni boshlaylik keyin ko'rasiz o'sha suvni istadigan ham energiyadan bo'ladi quyosh energiyasidan uyiga elektr energiya ham o'sha солнечный quyosh elektr panellaridan bo'ladi bu orqali ham отопленияsi bo'ladi ham elektr energiyasi bo'ladi agar bizni uyimizda yaxshi sifatli arzon elektr energiya bo'lsa gazni keragi yo'q to'g'ri tushuning электрический hamma narsangiz электрический pishadi o'sha ovqatingiz ham pishadi электрическiй isitishingiz ham e, bo'ladi vannangizda ham issiq suv bo'ladi hamma narsa bo'ladi bitta gazga qarab o'tirish keragi yo'q mana qo'limizda yechim bor ekan shundan foydalanishimiz kerak shuning uchun yurtdoshlar mana shu masalani ko'proq biz ommaviy masala qilib buni biz chiqarishimiz kerak shu narsadan biz foydalanishimiz kerak mani bu iltimosim bo'ladi blogerlar ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari ommaviy axborot vositalari kim internetdan foydalanuvchi bo'lsa oddiy fuqarodan tutib kimni imkoniyati bo'ladigan bo'lsa man shu videoni olib tarqatishingizga man emasman oling tarqating foydasi bo'lsin xalq uchun bir jonimizni berib bir ishlaylik buni samarasini ko'ramiz biz qo'limizda bu imkoniyat hammasini qilsak bo'ladi biz misol uchun qishloq joylarda uyimizga ikki yuz million so'mlik moshinani olib kelib qo'yapmiz lekin uyimizda gaz yo'q svet yo'q biz uyimizda turgan moshina bilan bolalarimizni kelajagini ta'minlab bermaymiz bizni qo'limizda shuncha imkoniyat bor nechi marotabalab aytyapmiz kerakli xalq uchun mavzularni biz yoritishimiz kerak biz kelajak uchun foydasi bo'ladigan narsalarga qiziqishimiz kerak yurtdoshlar bir joyda urush bo'lyapti ukraina bilan rossiyani urushi desak yuz minglab millionlab siz bir biringiz bilan tarqatib ko'rib yotibsiz undan sizga foyda yo'q biling ukrainani sveti bor yo'qligidan sizni uyingizda yoki ukrainadagi urushda sizni uyingizga gaz elektr kelib qolmaydi rossiyadagi bo'layotgan gap amerikadagi bo'layotgan gapni muhokama qilganingiz bilan bitta ashulachimi bitta aktrisami bitta yana bittasini muhokama qilganingiz bilan uyingizga gaz bilan svet kelib qolmaydi shuning uchun bu masalalarni muhokama qilishdan ozgina cheklaning mana shu mavzuni siz ko'proq yoriting mana shu mavzudagi aholiga quyosh panellari uchun yigirma yilga kredit berishini so'raymiz degan masalani ko'taraylik bilaman imkoniyat hammada ham yo'q agar kredit berish orqali qiladigan bo'lsak hammada imkoniyat bo'ladi yana o'zi uch yuz ming so'mni siz shundoq ham gazingizga ham elektringizga ham to'lab yotibsiz agar siz shu bir oylik to'lovingizni kreditga to'lab sizni uyingizga muqobil energiya beradigan bo'lsa bundan ortiq narsaniz keragi yo'q sizni mana energiyangiz ham bo'ladi hamma narsangiz bo'ladi shuning uchun biz masalani hechdek qilishimiz kerak kelgusida o'zbekiston elektr energiyasi bilan gazini yechimi aholiga muqobil quyosh elektr panellarini kreditga berish mana shu şu masala shuni yoriting ko'proq tarqating yurtdoshlar qarang mana hozir metan zapravkalar ishlamayapti issiqxonalar ham mana tabiiy gazdan uzilyapti chunki yo'q yetmayapti zavod fabrikalar ishlamayapti sababi birinchi navbat aholini o'sha tabiiy gaz bilan elektr energiyasi bilan ta'minlash bo'lyapti shuning uchun ular ishlamayapti lekin biz nima yutqizyapmiz ishchi o'rni o'sha fuqaro haydovchi bo'lsin metanda yurgan taksist bo'lsin yuk mashinasi haydovchisi bo'lsin u bugungi kunda ishsiz o'tiribdi oyliksiz qolyapti ko'ryapsizmi uni ishi yo'q biz endi agar muqobil energiyani yo'lga qo'yib aholiga o'sha quyosh panellari orqali elektr energiya beradigan bo'lsak demak mani fikrim manga gaz kerak emas sababi uyimda agar yetarli manga elektr energiya bo'ladigan bo'lsa man u gazni olmayman foydalanmayman o'sha e, gazni qiladigan ishini elektr orqali qilsam bo'ladi lekin zavod fabrikalarchi shunaqa zavod fabrikalar bor ularga gaz muhim issiqxona deymizmi e, boshqa ishlab chiqaruvchi deymizmi metallurgiya mana kombinatlarimiz bor metan zapravkalarimiz bor qancha ko'ryapsizmi hammasi to'xtab qoldi shuning uchun mana shu masalani man dolzarb deb bilyapman chunki biz aholidan o'sha orttirgan tabiiy gazimizni nima qilamiz biz ularni olamizda zavod fabrikalarga metan zapravkalarga issiqxonalarga beramiz ular olsin foydalanaversin chunki u yerda bizni xalqimiz ishlayapti kunini shu ishi orqali ko'ryapti bizni ishlab chiqarishimiz hech qachon to'xtab qolmasligi kerak ko'ryapsizmi sanoatni bir tarafidan agar biz bugun xalqqa o'sha gazni berib uni to'xtatamiz desak sanoatimiz o'tirib qolyapti sanoatni ham o'tistirmasligimiz kerak biz mana rossiyada boshqa yevropa davlatlarida aholini gazi bo'lmasa ham ularni ishi to'xtab qolmaydi chunki ularni energiyasi yetadi gazi yo'q davlatlarni olamiz mana germaniya misol uchun yevropani boshqa davlatlari ularda gaz yo'q lekin ularni o'sha zavodlari fabrikalari ishlayapti xitoy nima uchun bizdan gazni sotib olyapti bilasizmi xitoy gazni sotib olyapti chunki uni sanoati gaz bilan ishlaydi uni sanoatiga gaz zarur xo'sh biz o'zimizni gazimizni xitoyga sotyapmiz degan gap so'zlar bo'ladi odamlarni orasida uni biz sotyapmizmi sotmayapmizmi uni bilmaymiz biz o'zimizni gazimizni o'zimizga yetarli bo'lishi uchun mana shu energiyaga biz o'tishimiz kerak shu energiyaga o'tish orqali biz gazni iqtisod qilamiz u iqtisod qilingan gazimizni biz sanoatga beramiz elektr energiya ishlab chiqishi uchun ketadigan gaz misol uchun akkumulyatori yo'q xonadonga elektr paneli o'rnatildi desak ham kunduz kuni quyosh bor paytida uyingizga energiya beradi u paytda energiya manbai kamroq energiya ishlaydi kamroq gaz sarf qiladi o'sha sarf qilmagan gazini oladi deb boshqa zavodga beradi ko'ryapsizmi masalani bog'lab bog'lab strategiyasini to'g'ri olib borishimiz kerak shuning uchun ham bu masalani man dolzarb deb bilyapman sanoatimizni to'xtatmasligimiz kerak energiyani xalqni energiyasini biz o'sha muqobil quyosh energiyasi orqali ta'minlashimiz kerak mana shu masala juda yam dolzarb masala bo'ladi mana biz nimalarni iqtisod qilamiz va nimalarga erishamiz ko'ring biz yigirma yillik kreditni ipoteka uylar uchun ham beryapmiz demak bersak bo'ladimi bo'ladi nima uchun beryapmiz xalqni kelajakda farovon turmushini ta'minlash uchun bu ham xalqni farovon turmushini ta'minlash uchun bo'ladigan loyiha bo'lsa demak bunga ham biz kredit bersak bo'ladi ko'ryapsizmi masalaga har doim yechim bor faqat to'g'ri yondashish kerak biz milliard dollarlab energiyaga investitsiya kiritganimiz bilan u energiya kimgadir qaram bo'lib qolmasligi kerak u energiya o'zingizni qo'lingizda bo'lishi kerak o'zingizni qo'lingizda energiya bo'lsin davlatni katta strategiya energiya manbalari u zavod fabrikalarga bersin mana masalani yechimi mana shu bo'ladi